Salom, sizlar bilan Fenzi. Mer telefon qilyaptimi? Mer yoniga borib, qani do'stlar, manka ish buyursa kerak. Har doim o'zi ish buyuradi. O'zi har doim ish buyuradi. O'zi ish buyurishdan boshqa dardi yo'q merda. Assalomu alaykum. Va alaykum, Frenzi. Kim? Qanaqa ish bor? Mer chaqirgan ekansiz. Ha, menga bitta yangi uy qurib berdi. Yangi uy? Uyingiz bor-ku, nima qilasiz? Shuncha pulingiz. Yangi uyda men emas, men xotinim yashaydi. Siz uylanyapsizmi? Ha, keyin azon men 30-dekabrda uylanaman-da. Ye, biz bilmagan ekanmiz-ku. Yangi uy qurib ber, kim bilasan o'zing qanday bo'lishini. Ha, mayli, uy qurib beraman. O'zingiz uylanasizmi? To'yingizga aytasizmi? Да, aytaman. Ha, bo'pti. Ko'rdingizmi do'stlar, merda aytish boshqa dardi yo'q aytishda. Aytdim-ku do'stlar sizga. Do'stlar, ko'rdingizmi? Yana ish, yana ish. Quruq ish buyuradi shu mer. Orqangdagi nima deganlar uchun bu men yangi olgan mashina. Do'stlar, sizga bu mashinani tanishtirsam, bu Mersa ekan. Bu 900 million 950 ming dollarga oldim. Bu juda ham qimmat ekan. Bu kimniki deganlar uchun bir marta qishlog'imga artefakt keladi, shuni qo'ydim. Kameralar qo'ydim men. Do'stlar, esdan chiqib yerdagi. Огород tozalash kerak. Огород keyin nega merda uyini yoqib beraylik. Buni olamiz. Shu bitta musul bo'ldi deganda. Do'konchi amakiga buyurtma qilish kerak. Bo'ldi. Bo'ldi deb. Kirga. Do'konchi amakiga buyurtma qilaylik. Do'stlar, keyin u kelguncha biz olib turamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum, Frenzi. Kim? Men kirkam yo'qolib qolgan, kirka bering. Ha, mayli. 10 10 ta izmerot ber. Ha, bo'ldi, mana 10 ta izmerot. Do'konchi amaki. Mana 10 ta izmerot. Bo'ldi, hozir u daraxt chopayotgan ekansan, men berdi gapini eshitib qoldim. Daraxt chopibga uy qulaman, uylandim degan gaplar. Uylanyapti ekan, daraxt chopib dedi. Bo'pti. 10 minutda keyin. Ha, bo'pti, kelaman. 10 minut ichida daraxt chopib ekanmiz do'stlar. Ye, bizda mod bor-ku, dahshat mod. Qarang. Cho'plarga tushadi. Dahshat mod ekan lekin. 10dan 10 ball bergan bo'ladi. Rosa shuncha qilib. Do'stlar, lekin zo'r mod ekan. Merda ham mashina bor. Bu mashina meniki edi o'zi. Mer mendan sotib oldi. U mashina 5 million 600 ming dollarga sotdim mer akaga. Nechta daraxt bor ekan? Prosta-ku 30 ta qilib olamiz. Yetib qola 30 tasi. Kirga kelgandir-a, do'stlar. Kelgandir, kirga ham kim bilar endi. Daraxt qilib olaylik. Olamiz. Yana bitta to'g'ri. Короче, bo'ldi do'stlar, shunga yetib qoladi. Ikkiga juda ko'p daraxt kerak ekan. Men buni qayerdan olsak? Tosh bor. Tosh kerak. Endi toshni buyurtma qilaman, короче. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Sen kirka keldi. Keldimi kirka? Ha, keldi. Tosh bormi? Ha, bor. Nechta kerak sizga tosh? Ikkisak bormi? Da, bor. Tosh qanday bildingiz tosh buyurtma qilishimni? Bildim-da, uy quritganda. Rahmat. Mayli, Azizbek. O neziretligidan olib kelasizmi? Da. Seni bilaman. Bilamanda shuning uchun olib keldim. Bo'pti, ham do'konchi amaki. Bo'pti. Yes, do'stlar, ishim ko'rmagan endi. Qurgandan so'ng videoni yoqaman do'stlar. Mana do'stlar, video deyapman. Uyni ham bitirdim. Kommentariyada 10dan 10gacha bo'lgan baho berib ketasizlar do'stlar. Eshik va derazalar qani desa, ichlarini o'zi degan derazalar va eshiklar o'zi qo'ygan der. Meni keyin chaqirtiruvdi do'stlar. Nimaga chaqirtirgan bo'lsa? Men Bugatti'sini ko'rsataman dedim. Mana do'stlar, men Bugatti'si. Meniki edi o'zi. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Nimaga chaqirtiruvdingiz, mer? Senga mayda izmurut bermoqchi edim. Hey, nimaga mer? Uy qurganing uchun. Ha. Nechta olay? Ikkitaga. Rahmat lekin mer. Ha, bo'pti hali. Mayli, sog' bo'l. Obunachilarga ham aytib qo'y, obuna bo'lsin va kanalga like bossin. Nimalar deyapsiz, mer? Adashib ketdim-da. Xullas, kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Va ko'rishguncha men bilan. Men gapdan cho'chib ekansiz lekin. Nima qilay men? Men qishloqman, yo berman. Dabba ekansiz. Bo'pti, xayr, mer. Do'stlar, agrodni tozalash kerak. O'zimda bormi ekan? Yo'q ekan. O'roqni olamiz, agrodni tozalaymiz. Do'stlar, iltimos kanalga obuna bo'ling, like bosing. Ellikta likedan so'ng men bilan yana bir kishi o'ynaydi. Unda biz quruvchilar jangini o'tkazamiz. Ko'rgingiz kelayotgan bo'lsa 50ta like yig'ing, keyin ko'rasiz. Ungacha biz video boshqa videolar chiqadi. Do'stlar. Короче, agrot tozalagandan so'ng video yoqaman. Do'stlar, agrotni ham tozalab bo'ldim. Hozir videoni tugataman. Hammaga xayr do'stlar. Keyingi videoda ko'rishguncha, aytgancha kanalga obuna bo'ling va like bosing. Hammaga xayr.